sotiladigan akkauntimiz reklama qilinyapti uni. Yo'qolib ketgan eski o'yinchilar ham bor. Agar xohlovchilar sotib olishni xohlaydiganlar kommentariyada yozib qo'yishingiz mumkin. Shutlarigacha yaxshi kuchaygan bu tarkibda Roberto Firmino, Neymar, Kulibalilar ham bor. Zlatan Ibrahimovich, Rafael Varane yo'qolib ketgan o'yinchilardan Jack Grealishning sariq kartalisi va Diego Jotani sariq kartali. Messini ham 86 kuchli kartasi bor. Sotib olmoqchi bo'lganlar yozib qoldirishingiz mumkin yoki o'ynamoqchi bo'lganlar. Agar biz ikkilandoshlarimiz shu'lana guruhi unaqa ikkilan ekan. Stadionlarni ko'rsatsak, Accommodation Centerimiz 56 tali ochilib olgan. Stadionimiz 92 mingtali bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.